O'zbekiston 91-yil mustaqillikka erishgandan keyin Turkiya davlati, bilsangiz kerak, birinchi bo'lib O'zbekiston mustaqilligini tan olgan va milliy kadrlarni yetishtirish beraman deb bo'yniga olgan va O'zbekistondan shu paytda taxminan 1-2 mingcha talabani qabul qilgan, o'qitib beraman deb. Shularning ichida bizga ham nasib qilgan. Va Turkiya puliga o'qigansiz Turkiyada? Ha. Necha yil o'qigansiz? 1 yil o'qidik. Chunki bizani keyin qaytarishgan. Bitta sal anaqalar bo'lgan. Siyosiy kelishmovchiliklar sabab. Siyosiy kelishmovchiliklar bo'lgan, chunki hokimiyatga etti tansuvchilar kelgan edi. Ayol kishi u ko'proq Yevropaga integratsiya edi, O'rta Osiyo bizga kerak emas derdi. Bu bo'lgan, keyin ko'pgina talabalarda birdan bir siyosiy anaqa bo'lganmi, ta'sir bo'lganmi, o'zgarish bo'lib qolganda davlat qaytadan faollashgansiz. Va yana bir narsa, bu yerda o'sha o'zini O'zbekistondagi muxolifat deb e'lon qilgan odamlarning doiralarining Turkiya tomonidan quvvatlanishi, to'g'rimi? Shu bo'lgan. Ular tomonidan. Qaytdingiz. 1994-yillarda qaytdik. O'zim ungacha Toshkent davlat sharqshunoslik institutida tahsil olgan edim. O'zimni kursimga qayta tiklanib, shu oliy o'quv yurtini tamomladim. Va undan keyin O'zbekistonda yashab kelyapsiz. Xuddi shunday. O'zbekistonda, deylik, hozirgi faoliyatingizni O'zbekistonda shakllantirdingiz, ya'ni o'z kelajagingizni O'zbekistonda qura oldingiz, to'g'rimi? To'g'ri. Chunki so'rayotganimning sababi Turkiyada o'qib kelgan talabalardan katta soni, masalan, keyinchalik g'arbiy yo'l olishdi. Chunki O'zbekistonga kelishni xavfli deb hisoblashdi. Mana hozirgacha ham Qo'shma Shtatlarda, Yevropada, Kanadada ular ko'p. O'nlab desak, masalan, xato bo'lmaydi. Va keyinchalik bu yerda ham, deylik, o'sha turk ta'lim tizimida o'qigan, turk bilimini olganlar ancha payt tazyiq ostida bo'ldi O'zbekistonda. To'g'ri. Mana o'tgan yillarda, deylik, o'tgan 2-3 yil ichida mana Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelgandan keyin Turkiya bilan aloqalar ijobiylashdi. Va hozir bir hamkorlikning yangi bir bosqichida. Umuman shu jarayonlarni qanday ko'rasiz? Turkiyada 1 yil bo'lsa ham bilim olgan va, deylik, o'z hayotini keyin qura olgan, shakllantira olgan bir o'zbekistonlik sifatida. Bilasizmi, Turkiyada tahsil olganingizda ko'p narsani o'rgandik, qisqa davr bo'lsa ham. Nima ketsangiz, turklarimda o'zini aslini olib qarasangiz, xuddi bizdagi xalq, tili, madaniyati, dini, lekin rivojlangan, Yevropaga o'xshagan bir davlat. Hozir ham mana yetakchi davlatlardan biri hisoblanadi. Oxirgi paytlarda geopolitika sohasida ham juda yutuqlari bor. O'zini o'sha Yaqin Sharq regionida juda kuchli ketyapti. Bu xususan Erdogan anaqasi desa bo'ladi, nima deydi? O'zini shaxsiy O'zbekiston O'zbekiston bilan aloqalarni yaxshilayotgani to'g'ri, chunki biz baribir Turkiya xalqi bitta bo'lishimiz kerak. Bitta bo'lsa, biz ham bunday territoriya jihatidan qarasangiz, juda ham bir katta bir regionni egallagan o'sha Kanadada yoki Yevropadan ham katta bo'lib ketsa kerak territoriya bo'yicha. Siyosiy jihatdan birlashish haqida gapirmayapsiz, to'g'rimi? Madaniy birdan. Yo'q, madaniy, iqtisodiy. Mana hozir Eurasiya deyishyapti, u deyishyapti, bu deyishyapti. Lekin biz ko'proq turklar bilan yaqinroq bo'lganimiz yaxshi deb o'ylayman. Bu siyosiy jarayonlarda hozir muhim, deylik, arboblardan biri Alisher Qodirov ham Turkiyada bilim olgan. To'g'ri. Biz birga o'qiganmiz. Birga o'qigansiz. Mana shunday, deylik, o'sha paytdagi qandaydir bir siyosiy jarayonlar, siyosiy voqealardan ta'sirlanib o'z kelajagini keyin o'zgartirgan avlod qatoridasiz, to'g'rimi? O'sha paytdagi siyosiy jarayonlarni endi qurbon bo'lgansiz demoqchi emasman-ku, balki jabr ko'rgansiz. O'qishingizni u yerda tugatishingiz mumkin edi. Mana oradan yillar o'tib, siz mana O'zbekistonda ishlayapsiz. Alisher Qodirovdagi odamlar hozir mana siyosiy minbarlardan turib o'ziga boshqalarni ergashtirishga harakat qilyapti. Bu nimadan dalolat beradi sizningcha? Hozirgi O'zbekiston shu qadar o'zgarganidanmi yoki O'zbekiston o'zgarish jarayonida ketyapti desam to'g'ri bo'lsa kerak. Quvontiradimi sizni bu holat? Quvontiradi albatta, chunki
har bir fuqaro o'zini yurtini misol uchun rivojlanganini ko'rsa, bilsa, faxrlansa, shu yurtda men fuqarosiman deb faxrlansa, menimcha albatta quvonadi. Chunki mana uzoq davr mobaynida nafaqat Turkiyada, balki umuman chet elda o'qib kelganlarga shubha bilan qaradi bu jamiyat, to'g'rimi? Nafaqat tuzum, balki jamiyat ham, ya'ni chet elda o'qib kelgansan, sen o'zing bilan qandaydir bir xavf olib kelgansan, qandaydir bir tahdid manbai bo'lishi mumkin, sendan kimdir foydalanayotgan bo'lishi mumkin degan qarash cho'qqilayotgan edi. Hozir mana shu qarash qanchalik o'zgardi? Bu qarash asosan totalitar sovet tizimidan qolib ketdi, chunki u payt aytilardi, hali Jelezniy zanavis deyilardi, g'arb mamlakatlari uchun temir parda o'rtasi deb tushunilardi. U yoqdan o'qib kelgan odam obyektni albatta bu tizimga qarshi deb qaralardi. Shu narsa qolib ketgan edi, lekin shunga qaramasdan mana Toshkentda ham kursingiz bo'ladi, IELTS kurslari odamga to'lib yotibdi, o'quvchilarga kimdan so'ramasangiz shu imtihonni topshirsam borib o'qisam. Ya'ni bu yaxshi jarayon, baribir chet elda bilimi, saviyasi bizanikidan ancha yuqori. Faqat qaytib kelishni ta'minlab berish kerak. Ya'ni hozir chet elga borib o'qish, buning uddasidan chiqa olish muvaffaqiyat sanaladi. Albatta. Chunki mana Singapurning premyer-ministri ham shu yo'lni tanlagan. Nima deydi? Ingliz tiliga anna qilishimiz kerak degan fikrda bo'lgan. Ya'ni dunyo rivojlanyaptimi? Kimlar rivojlanyapti? Biz shularni o'rganishimiz kerak edi, hayotimizga tatbiq qilishimiz kerak deb ingliz tillariga juda katta e'tiborni bergan. O'z paytida mana singa natijasini ko'rib turibmiz. Endi bizga yoshlikdan o'qitilib kelinardi, Amerikaning ta'siri unaqa, Yevropaning ta'siri unaqa. To'g'ri, salbiy taraflari bor, lekin umuman olganda ular rivojlangan, baribir o'rganish kerak ulardan nimalarnidir. Mana universitetlar reytingini ham qarasangiz, hammasi asosiy aksariyat qismi Angliya, Amerika universitetlarini tashkil qiladi. Mana o'tgan yillar ichida O'zbekistonda ham ko'p edi universitetlar, xalqaro hamkorlik kengaydi. Hozir universitetlar, ya'ni chet el universitetlarining filiallari bor O'zbekistonda. Xorijiy tajriba va bilimga bir boylik sifatida qarashyapti. To'g'ri. Buning ta'siri sezilyaptimi hozir? Endi ta'sirini sezilyapti deyish qiyin, chunki hali ularni bitirganlar hali o'zini bir hayotdagi o'rnini ko'rsatmadi. Lekin o'sha ochilishining ta'sirichi, masalan, hozir O'zbekistondan eshityapmiz va uni ko'ryapmiz amalda ham, O'zbekiston ochiq. Boshqa ilm dargohlariga oldingidek qo'rqinch yo'q. Masalan, nima uchun Amerikadan universitet kelib, bu yerda o'z kampusini ochyapti, bizga nimalarni o'rgatmoqchi degan shubha yo'q hozir. Yo, bormi? Yo'q, menimcha. Chunki men ochilyapti, bolalar o'qishyapti. Va albatta, ijobiy jarayon. Endi ko'ramiz natijalarini. Xohlasa, yaxshilik bilan qilinmoqda hamma ishlar. Endi mana hammaga berayotgan savolim, nima o'zgardi? Biror bir misol sifatida agar keltirmoqchi bo'lsangiz, nima o'zgarmadi oxirgi 3 yil ichida? Bilasizmi, o'zbekchilik degan narsa bor-da, mana mana shu hali ham bor. Hali odamlarni mentaliteti o'zgarish kerak, fikrlash uslubi o'zgarish kerak. O'zbekchilik degan narsa juda ham ildiz otib ketgan. Oddiy mana mana shu kechagi o'tgan saylovlarda ham ko'rsa bo'ladi. Men ko'chada o'tib bitta qarindoshlar orasida gaplashib kimga ovoz berasa, kimga bo'lardi, baribir o'zi aytgan odam bo'ladi degan fikr bor, yo'q emas-da, odamlarga befarqroq-da. Mana shu narsa yo'qolishi kerak. Bu demak, o'zgarmadi hali. O'zgardi azgina-da, hali ko'p ishlar qilinish kerak. Nima o'zgardi unda? Sal erkinlik berdi, lekin shu odamlarga fikrlashni o'rgatish kerak-da. Buning uchun uje maktabiy ta'limni iziga qo'yish kerak. Men ko'p narsa ta'limdan boshlanadi baribir. Endi ko'pchilik baribir endi yosh kattalarni aytadigan bo'lsa, eski sovet anaqasida qolib ketgan. O'sha fikrlash. Endi yoshligiga yo'l ochib berish kerak. Buni qanday boshlash mumkin? Masalan, hozir agar gaplashsak, hukumat deyapti, biz ochyapmiz, yo'l juda katta. Yo'l ochiq hozir. Og'asi mana yurt
umidi jamg'armasi orqali chet elda borib o'qib kelsamiz milliardlab so'm pul ajratyapmiz bunga malaka oshirmoqchi bo'lsa xohlasa o'z imkoniyatini topsin va borib bilim olib kelishi mumkin xohlasa vatanda ishlasin xohlasa chet elda ishlasin ya'ni hukumatning nazarida ta'lim imkoniyatlar hozir cheksiz to'g'ri ta'lim imkoniyatlari cheksiz bilasizmi 90-yillarda ham umid fondi bo'lgan qanchadan qancha talabalar ketgan xususan amerikada o'qishgan lekin ko'pchiligiga majburiyat berilgan qaytib kelasan shu yerda ishlab berasan deb shu bolalar ham ishlashdidek ko'pchilik yana qaytib ketdi mana shu yerda katta bir savol borda nega bular ketib qolyapti mana hozirgi el yurt umidi orqali ham o'qib kelsangiz agar shunday bir majburiyatni o'z zimmangizga olasiz ya'ni siz sistemada ishlab berishingiz kerak shu sal noto'g'riroq deb o'ylayman unaqa chunki hukumat sizga sarmoya qilyapti-ku yo sarmoya qilayotgan bo'lsa to'g'ri uni nima deydi ishlab annaqa oqlash kerak endi qanaqadir majburiyatni berib qo'yish ham sal odamni siqadida misol uchun siz boshqa sohada o'qigan bo'lsangiz boshqa sohada ishlab bergin deyish mumkin yoki shunaqa bir tanishlar bor edi amerikada mashinasozlik sohasida ishlagan bu yerga kelib shu umid fondi bo'yicha ketgan edi bolalar bu yerga kelib misol uchun deo zavodida u bu anaqada ishlayman degan lekin o'shalarga anaqa yo'l berilmadi o'sha zavodlarga qatlidadir ishlab yurishibdi hozir oxirgi savolim qiyosiy mana siz 90-yillar boshida chet elga borganmish umidga to'la yoshlardan biri bo'lgansiz hozir ham chet elga umidga to'lib ketayotganlar bor o'qishga nima farqi bor hozir 90-yillarning boshidagi o'zbekiston bilan 92-yilda turkiyaga ketib zani institutdan o'zi eskidan chiqib turilar chet elga birdan chiqqanda ko'z ochiladida hayot bir boshqachaligini ko'radida shu qaysidir ma'noda sal o'qish ham yig'ishtirib qo'yildi degan bo'ladi keyin kimlardir ishlarga berilib ketgan turkiyada misol uchun shu narsalar bo'lgan hozirgi yoshlarda buni aksi borib o'qiy deyaptida bilim olaydi chunki bilimni orqali ko'proq kelajakda anaqa topish anaqasi ko'proq tushunmayapti yoshlar shu narsa bor lekin boshqa farqi ham bor u siz paytingizda masalan ijtimoiy tarmoqlar yo'q edi to'g'ri yo'q edi bu narsalar imkoniyatlar kengda chet elda borib o'qisa keyin tajriba orttirsa bu yerda keyin ish bilan ta'minlash shu kabi muammolar bor lekin mana hozir sizni ko'rib o'tirganlar mana o'sha 90-yillarning boshida o'qib kelgan ekan keyin o'zbekistonda yashabdi agar o'sha paytda xorijda qolib ketganda balki umuman hayoti boshqacha bo'lar edi men ham balki shu yo'ldan borishim kerakmi yoki aytmoqchimanki yoshlar orasida baribir ikkilanish kuchli bo'ladi nima degan bo'lardingiz masalan turkiyada yoki boshqa davlatlarda o'tirib sizni tomosha qilayotganlarga qaytish kerakmi albatta qaytish kerak nimaga desangiz baribir vatan shu yerda vatanni rivojlanishini o'ylash kerak faxrlanish kerak misol uchun o'zbekiston fuqarosiman deb haligi chet elda rossiyaga ketayotganlarni ustidan kulishadida gap ochig'i churki murki deb mana shunaqa qiladida shunaqa olib tashlash kerak o'shalardan наоборот o'zbek deyish kerakda o'shalar shu narsani harakatini qilish kerak ya'ni qaytish kerak qaytish kerak qaytib o'zini ega orttirgan tajribasini berish kerak deydi.